20 ming so'mlik kupyuraning ustida kimning rasmi tushirilgan? A. Botir Qodirov, B. Shohjahon Jo'rayev. Bilmasdim, kimning bilmadim degin. Bildingiz, sovg'a bu. Bilmasdim. Variantingiz? Variantingiz o'zingiz nima edi? 20 ming so'm. Amir Temur bo'lishi mumkin. Kalla baram. To'g'ri to'g'ri. Marhamat. O'zi tuxumdan chiqadi, lekin tuxum qo'ymaydi. U qaysi hayvon? Bilmadim. O'ylab ko'ring. Variant bering. A, tuya, B, delfin. Ikkalasi ham emas. Qaysi biri unda? Bilmadim. Qarang, poyezdni qaysi g'ildiragi birinchi bo'lib yemiriladi? A, oldin, B, orqa. Poyezd g'ildiragi yemirilmaydi-ku. Qayerga yemiriladi? Temirdan-ku. To'g'ri. Marhamat. Bizni ko'rganmisiz? Yo'q, ko'rmagan. Serioz. Bitta savol beraman. To'g'ri javob bera olsangiz, yana bir burchak so'rak patarka qilamiz. Ishni ko'rasizmi? To'rt burchakning bir burchagini kessak, nechta burchak qoladi? Bir burchakning bir burchagini kessak, uchta burchak. Shu gapingizga mana buni asabim yetsiz. To'g'ri. Marhamat. O'zi tuxumdan chiqadi, lekin tuxum qo'ymaydi. U qaysi hayvon? A, delfin, B, ayiq. Ko'rasanmi? Qaysi biri? O'zi tuxum qo'ymaydi, lekin tuxumdan chiqadi. Ey! Hayoli joydami? Maqqala! Ishlayaptimi? Tez tez kel baqa! Nima? Sana kim ish buyurdi? Man ish buyurdim. Bu savol men ham bera olaman. Mikrofon bemalol men ko'tarmadim. To'pa to'g'ri. Marhamat. To'g'ri javob. Sog' bo'laman. To'g'ri o'qing. Yo'q borasiz sizga. Uyga, iftorga, uydakilarga. Ketinga ya, buncha zo'r. Ayo'g'a ishga ketyotdim unda ishchilardan. Ha, ishchilarga tarqatasiz. Haqiqat kallasi ishlarda birdan 2 top kelyapti. Men bitta-bitta yetib keldim. Men, men. Salomat bo'ling. Yakomatga, mashina. Tislating. To'pa to'g'ri. Arqurlar. Adada. To'g'ri. To'g'ri o'qidingiz. Olata. Oling. Kecha. Nima bo'ldi kecha? Yag'lasizlar ko'raman, noto'g'ri savol berasizlar. Xo'p, qarang, yapti savol beraman, to'g'ri javob bersiz, agar yutasiz. To'rt burchakning bir burchagini kesib tashlasak, nechta burchak qoladi? To'rt burchak, bitta burchagini kes. Bilmayman, unaqa bo'lmasa kerak. Qanday? Uch burchak bo'lib qolsa kerak. Nachot! Enni bilgidarniye! Topa to'g'ri. Marhamat. Marhamat. Voy, qamasam. Hamas sizga. Siz men bo'lsa. Siz topa to'g'ri. Marhamat. Topa to'g'ri. Marhamat. Ishtirok etasizmi? Yo'q, etmayman. Sizni ko'rganman. Topa to'g'ri. Marhamat. Marhamat. Salomat bo'linglar. Bo'lishing bu kishi bilan xo'p. O'zi tuxumdan chiqadi, lekin tuxum qo'ymaydi. U qaysi hayvon? A, delfin, B, ayiq. Xo'roz. Topa to'g'ri. Marhamat. Bir minutga mumkinmi? Bilsa juda ham yaxshi. Savol beramiz, javob berolsa sovg'amiz bor. Rozimisiz? Hammasini. Mana yaxshi javob beraman. Men yaxshi javob beraman. Ishni ko'ring, qarang. Siz videoga olamiz, rozimisiz? Qarang, to'rt burchakning bir burchagini kesib tashlasak, nechta burchak qoladi? 5. To'pa to'g'ri. Mana to'g'ri javob bergan ekansiz-ku. Ha?